YouTube ahli, sizlar bilan Ro'ziba. Bugungi videoda biz TNT portlatamiz. O'yinimiz biz ot verguncha. Xo'sh, avvaliga bittadan boshlaymiz. Oddiy neobechini portladi. Men sanamasdan portlatyapman. Eslicho. Nechta qo'yganimizni o'zim ham bilmayman. Yaxshi. Bu aniq 10 tadan oshiq bo'ldi. Xo'sh. Endi 30 ta portlatamiz. Xo'sh. Bu aniq 30 tadan oshiq. Xo'sh. Buni ko'ramiz. Xo'sh. Bu ozgina qotdi. Endi adashmasam 50 taga navbat. Bu üstte nima oshib ketdi-yu. Mayli. Boshqacha qotdi o'zi. Yaxshi. Endi hozir men uchun ozgina pauza kerak. Xo'sh, men tayyorlab oldim. Ko'rishga tayyormisiz? Shuncha TNT hozir portlaydi. O'zim ham ishonmayapman telefonim ko'tara olishiga. Xo'sh, boshladik. Let's go. Telefon pishdi. Ya chiday olarmikin? Mencha ko'zim yetmayapti. Telefon chiday olishiga. TNTlar chachilib ketyapti. Ular portlamayapti. Ana ovoz chiqishga boshladi. Qancha kutamiz buni? Chachilyapti. Xo'sh. Telefonni qiynab qo'ydi shekilli. Xo'sh. Yana bir necha minut kutamiz. Bu qolar. O'zi portlab bo'ldi. Burada changi ochilmayapti. Buzilgan joylar. Xo'sh. Tez portlasa shu. Vau. O'yin qotishga boshladi. Men his qilyapman buni. Ekran burish ham qiyin bo'lib ketdi. Xo'sh, video shu yerda ekranlanadi shekilli bu ketishda. Videoni bu yerdan kesishga to'g'ri keladi. Bu turishida. TNTlar yog'ilib ketgan. Mesh bunni qo'ya yo'q ketdi-yu.
Bunaqa TNT chachilgan. Что-то бuyrak tezyapti. Va nihoyat. Efendim ismimiz Leyta. O'zi ham ancha turdi. Videoni o'tkazaveraverasizlar. Va bizni videomiz so'ngida haqiqiy o'yinni qotiradigan narsa Orbital Ganon Strike. Xo'sh, birinchisi buncha o'yinni qotirmaydi. Lekin keyingisiga javob berib bo'lmaydi. Давайте. Ana senga o'yin qotishi. Badashmasam 300 tadan ham ko'p. Bu yakun uchun zonasi. Lekin bu yer usti portlatish kerak. Mayli. Yer osti bo'lsa ko'proq narsa yo'q ketadi. Hozir bu yeyilishni boshlaydi. U ana boshladi. Lekin torchada bo'lgani uchun uncha yeyilmaydi. Lekin bu uji ancha kutamiz buni. Xo'sh, Minecraft ovozi o'qib qolsin. Shunchalar qotganda o'yinda ovoz o'chib qoldi. Ekranga men tekkanim yo'q. Kameram aloq turibdi. Ekranga bir sanchi ketdi. Ana. Keyingi videoda men Portion va TNT'lardan haliga qilishga o'rgataman. Nasıl bo'ladi? Pushkalar va ko'p narsalar. Va portlash mana shunday bo'ldi. Unchalik katta emas, lekin bu dahshatli darajada o'yinni qotirdi. Lekin baribir hech qaysi meni o'yinimni chiqarib yubora olmadi. Keyingi videoda men 16 ga 16 piksel bo'lgan to'liq blok, ya'ni mana shuni blokni ana shuni har bir pikseli bitta TNTga teng bo'lgan katta inshoot quraman va uni portlataman. Xo'sh, bu videoning ikkinchi qismi bo'lishini xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Hammaga xayr. Sizlar bilan endi ro'zi bo'ldi.